Assalomu alaykum. Bugungi suhbatimiz Ma'rifat Jamol bilan SAT va uni foydalari, uni tanqidiy fikrlashdagi o'rni, mediadagi mashhurlik, uni foydalari va zararlari, maktabda va o'quv markazidagi bolalarning farqi haqida gaplashdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat kelganingiz uchun Ma'rifat, uzr, noqulaylik uchun. Taklif uchun rahmat. Xo'p, savollar pedagogika bo'yicha bo'ladi. Qarang, birinchi savol, yaxshi o'qituvchi deganda kim tasavvur qilasiz? Yaxshi o'qituvchini asosiy anusi nima? Sifati. Yaxshi o'qituvchini asosiy sifati deganda, birinchi navbatda o'quvchilarni potensialini ko'ra olib yoki kamchiliklarini ko'ra olib, o'shanga yarasha o'zini qanaqadir metodikasi bilan o'sha narsani qoplab ketgan o'qituvchiga men ayta olaman bu narsani. Da. Sizni nima majbur qilgan o'qituvchi bo'lishga yoki nima inspire qilgan sizni o'qituvchi bo'lishga? O'qituvchi bo'lishga endi o'zi boshidan ham masalan dars o'tib yurardim, faqatgina endi masalan u paytda qo'shnilarga chiqib turib o'zim yalinib o'tardim. Masalan, SAT o'qiyinglar iltimos. SAT masida u paytda matematika bilan angliskini yaxshi bilganim uchun. Endi bundan nima narsa bo'lar edi? Birinchi bo'lib finansiy manfaat deb ham o'ylab ko'rganman men buni. Masalan, ozgina bo'lsa ham uydagilarga yordam berish uchun boshqa narsa deb, lekin yunaqa emas. Chunki boshida eslolsam agarda, birinchi bo'lib men o'zim qo'shnilarga chiqqanman, tekinga o'tib beraman, boshqa qilaman deganman. Masalan, deb chiqib turib, matematika angliskisidan o'tib beraman tekinga, bepul, umuman hech qanaqa pul olmayman deb turib. Bu narsa qanaqadir o'zingizda bo'lgan ilmni qanaqadir ulashish uchun-da endi bu narsa. O'ylamayman qanaqadir finansiy manfaat boshqa, balki o'sha paytda kimgadir nochu aql o'rgatish xohlagandirman balki. Palvonim. Nimadan kelgan? Masalan, men masalan dars berayotganimda o'quvchilarga kimgadir o'rgatinglar deyman. Nimaga o'rgatsa o'quvchi yaxshiroq o'rgatadi o'zi ham. Shuni kimdir sizga aytganmi yoki o'zingiz prosta xohlaganmisiz? Masalan, bu narsa bor. Menga masalan aytaylik, boshida SAT'ni o'rganayotgan, o'rgatayotgan paytimda u qachon boshlaganman? 1500 olganimdan keyin uje boshlaganman. 1420 olganimda ham menimcha bitta bo'lgan bo'lsa kerak. Lekin o'sha paytda uje o'rgatishni boshlagan bo'lsam, o'shandan keyin hozirga agar holatimni ko'radigan bo'lsam, menda anchagina increase bor. Masalan, hozir o'zimni 1600 ga ham tashlab loyiq deb ko'ra olaman o'zimni. Bu bo'yicha masalan, angliskisini eng ko'p ana qilishadimi, hamma qiyin, boshqa deyshadimi? Masalan, hozir shunaqangi vaziyat bor. Birorta savol ko'rdingiz, uje javobi sizda to'chni turadi. Shunaqa narsa bor, lekin oldin bo'lsa, to'xta, buni javobini hozir noto'g'ri narsa etib qo'ysam-chi, boshqa bo'lsam-chi deb turib o'ylardim. Bu narsa ham bor. Ya'ni increase bo'lgan o'zimni levelim. Bu narsa bor 100%. O'qituvchi bo'lish uchun o'zi 1600 yoki 1500 plus olgan bo'lish shartmi? Yoki pastroq baho bilan ham yaxshiroq o'qituvchi bo'lsa bo'ladimi? Aha. Endi shu narsaga aniq aytaman. Bizada ham masalan o'qituvchilarni ishga olamiz, boshqa qilamiz. Bizada hozir o'zimizning uchibni sentrda 10 dan ortiq o'qituvchi bor. Endi hammasi ham asosiy emas, supportlar bilan birga qo'shganda shunaqa. Va men masalan farqi yo'q, 1500 plus bo'ladimi yoki eng katta ball olgan bo'ladimi yoki mendan ham katta bo'lsa bo'ladimi? Farqi yo'q, bu narsani o'quvchiga qanaqa yetkazib berish. Chunki endi bu narsaga aynan SAT sohasida yana bitta faktor aralashadi, lik. Likla degan. Masalan, SAT'da shunaqa narsa bor, hozir digitalda bunaqa narsa yo'q, lekin oldingi SAT'da shunaqa narsa bo'lgan, masalan, imtihonni hali topshirishdan oldin imtihon materiallarini tarqalib ketishi. Bu narsadan ham qanaqadir uje odam qo'rqib qolgan, masalan, o'qituvchi katta ball olganda, lekin birorta mavzuni so'rab anaqa qilsangiz, tushuntirib bera olmasligi. I yana ikkinchi masala bor, juda ham ko'pchilik o'qituvchilar kelayotganini qalada sezaman, kandidatlarda sezaman. Masalan, birorta temani bersam, masalan ko'pincha men writingdan savol beraman. Masalan, ingliz tilini o'zi writing bilan reading bo'ladigan bo'lsa, writingni grammatika bo'yicha savol beraman. Shu narsani qanaqangi logikaga asoslanib turib qiladi. Ba'zilari bor, bu o'zi ko'rinib turibdi-ku, o'zi bunaqa shunaqa bo'ladi, mana shunaqa. U o'quvchiga keyingi safar qanaqa tushuntirib beradi. Shu narsasi bor-da. Masalan, aytiladi, bu nima uchun bunaqa desam, aytadi, o'zi qoida shunaqa deydi. Lekin unaqa narsa bo'lish kerak emas-da. Masalan, oddiy bitta, masalan, deylik, virgulni qayerga qo'yish bo'lsa, aytaylik, o'shani ham o'zining logikasi bor. Masalan, ikkita prosta aytaman, ikkita independent clause'imiz bo'lsa bizda, ikkita aytaylik, mustaqil gap bo'ladigan bo'lsa, subject verb, subject verb. Orasiga conjunction, ya'ni bog'lovchi bilan bog'laydigan bo'lsak, agar masalan and va lekin shunaqa bog'lovchilar bilan bog'laydigan bo'lsak, undan oldin virgul qo'yilishi kerak.
Ko'pincha holatda nima uchun? Masalan, agar biz virgulni qo'yib qo'ysak, birinchi chastdan sen subjektdan bo'la olmaysan, hech narsa ola olmaysan. Ya'ni do'stib yopilib qoladi virgul qo'ysak deymiz-da. Agar virgul qo'ymaydigan holatlari bor, birinchi chast masalan sizda subjektni o'zi bo'lsa, ikkinchi chastda ham subjektni o'zi bo'lsa. Masalan, egasi o'zi bo'lsa, deb aytaman. No endi bu narsalar hammasi logikada, lekin ko'pchilik ustozlar nima qilishadi? Просто yodlab olishadi. A, bu o'zi shunaqa-ku har doim. O'zi bu shunaqa, o'zi shunaqa-ku deganlar o'rgata olmaydi. O'quvchiga o'zi bu shunaqa desa. Masalan, o'quvchilarni orasida ham bor, yaxshi topadi. Yaxshi masalan, aytaylik, misollarni yaxshi ishlaydi yoki Tesla'da 1400 plus oladi-da, lekin mashina nima bunaqa qildi desa, bilmadim, u shunaqa-ku deydi. O'quvchilar ham daje. I shunaqa o'qituvchilarni men ishga olgim kelmaydi masalan. Shuning uchun ham lutshi o'zimni masalan, aytaylik, o'zimizani men o'zimni o'quvchilarimni olgim keladi. Chunki men o'rgatgan ma'lumotlarga logikasini, boshqasini, hamma narsasini bilishadi. Sizni tizimingizni tushunishadi. Da, tizimni tushunishadi. Demak, o'qituvchi o'zidan ko'ra balandroq ball olib berishi mumkin o'quvchisiga. Конечно, bu narsa 100%, bu narsa 100%. Qarang, o'zi SIT nima, masalan? I nima farq qiladi bu masalan ikkita mustaqil fanni qo'shilmasa-da, to'g'rimi? I boshqa fanlarni o'qitishdan nimasi bilan farq qiladi? Masalan, qachonda siz faqat matematika o'qitgansiz, qachonda faqat anglishka o'qitgansiz? Endi ikkitasini bittada o'qitasiz. Bu qanchalik oson yoki qiyin? Tak, matematika borasida o'z oldin o'qitganman ham, o'tiladigan mavzularni masalan DTMda qanaqa o'qitiladi? Undan masalan u darajada chuqur o'rgatmaysiz DTMdagi. Masalan aytaylik, oddiy trigonometriya mavzusini o'tadigan bo'lsam, men boshidagi masalan общий aytaylik 15 ta mavzuim bor, ya'ni mayda-maydalab masalan trigonometrik tengsizliklargacha. Hamma narsasi bor shunaqa. I men mana shu mavzularni qanchadirini olib qo'yganman xolos. Masalan, boshida trigonometriyani o'zini tushuntiriladi, keyin ayniyatlari tushuntiriladi, keyin yana bitta-ikkita narsalar tushuntiriladi. That's all. Ya'ni ko'pincha DTMda o'tiladigan matematika qismini aytayapman. DTMda o'tiladigan narsalarini o'sha ozginasini olib qo'yasiz va yana ozgina narsa qo'shib turib o'tasiz matematika bo'yicha. Da. Lekin anglizkisini o'zi bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, bizda writing bilan reading degan narsa bor. Ikkalasi ham o'sha IELTS o'qitgandan yoki bo'lmasa ingliz tili o'qitgandan umuman boshqacha. Chunki agarda shunchaki writingni o'zini oladigan bo'lsak, bizda masalan siz tilni, aytaylik, grammatikasini noldan o'rgatasiz. Masalan, biz ona tilini qanday o'rganganmiz? Ega kesim, shunaqa narsa. Buni ham xuddi shunaqa o'rgataman. Ega kesim deymiz, hamma narsani logika bilan, tipa punktuatsiya qatga qo'yiladi, undan keyin o'zini yana spesifik savollari bor, u narsalar bo'yicha qanday o'qitiladi. Hammasini o'sha narsani o'rgataman. Readingdan bo'ladigan bo'lsa, endi men o'zim advanced gruppam agar gapiradigan bo'lsam, ular уже tayyor. Ya'ni readingni, strategiyani o'rganishga уже tayyor. Ularga men faqatgina savol turlari ko'rib chiqamiz va hozirgi masalan bu savolga qanaqa berish kerak? Javob. Qanaqa qilib masalan siz qidirishingiz kerak? Shunaqa narsani ko'rib chiqamiz. Ya'ni bu qiyinroqmi deymi? Ikkita fanni birlashtirishni o'qitish. Oddiy IELTS'dan ko'ra qiyinroq deb o'ylayman. Endi IELTS'da конечно же bizda ko'proq narsa bor, lekin ingliz tili qismida qiyinroq. SIT masalan aytaylik, tarix o'qituvchisi yoki bilgan oddiy matematika o'qituvchisi yoki libo'y boshqa fan rus tili o'qituvchisi SIT o'qisa va test tayyorlanib topshirsa, nima balli farqi yo'q? Unga nimadir beradimi? Masalan SIT o'qish umuman oddiy odamga nima beradi? Italiyani universitetga topshirishdan tashqari. SAT endi shunaqa narsaki, masalan, ingliz tilini siz shunchaki til bo'yicha topshirmaysiz. Bu narsani aynan tilda qanchalik darajada siz tushuna olasiz. Masalan, sizning analitik qobiliyatingiz qanaqa, siz umuman logika qo'pol qilib aytganda farosatingiz qanchalik ishlaydi, shu narsani tekshiradi. Masalan, aytaylik, shunaqangi savollar bor. Bitta tekstdagi narsani o'zini bermaydi-da, umuman boshqa perspektivdan anaqa qilib beradi sizga. Masalan, oddiy bitta misol aytadigan bo'lsam, aytaylik, ikkita odam gaplashib turibdi, ularni gaplaridan, ularni просто так atrofdagi narsalaridan siz ular qanaqangi emotsiya bilayotganini aytib berishingiz kerak. Masalan, ularni, то есть намёкини siz tushunishingiz kerak. Qo'pol qilib aytganda-da, bu narsasi bor. I matematikadan ham shu. Lekin oddiy odamga agarda nima beradi degan narsangizga to'xtaladigan bo'lsak, o'quvchilar olishadi masalan, ba'zilar aytadi, "Men sizdagi o'qituvchi bo'lib qolmoqchiman" deydi. Ba'zilar aytadi, "Men universitetga ketaman, no lekin bilmayman hali ketishimmi, ketamanmi yoki yo'qmi" deydi. Eng asosiy narsa shu-da, o'qituvchi bo'lib qolaman, boshqa qilaman deydi. Atak shunchaki agarda siz aytaylik, ma'naviy qanaqadir foydasini aytmoqchi bo'lgan bo'lsangiz, da, bu narsa o'sha aynan analitikani yaxshilaydi, logikani yaxshilaydi. Siz masalan, tushunib oladigan bo'lasiz-da, bo'yli ko'p narsani. Da. Odamlarni yaxshiroq anglashga yordam beradi. Shunaqa desa ham bo'ladi, shunaqa desa ham bo'ladi. Siz masalan, nu mediada eng katta mashhur o'qituvchilardan bittasiz. O'qituvchilar o'z mediada kam.
Ну, этили медиадеги ану машгулли оқытучы кеме берады. Ну, стресс, ну, қандайдыр дарамат ташы жардам берсе керек. Яхшы сауал. Так, медиада агар да инде машгул болсаңыз, биринчи набатта, мен ачыгын айтаман, биринчидан сиз оқучы манбайын алып келеди бу нәрсе. Агар да сиз медиада яхшы түшүндүрө алышыңызны, вот реально өзүңүздү пролигизни көрсөтө алышыңыз агар да медиада, бу қандайдыр манада сизге оша клиент алып келеди. Бу биринчиси, экинчиден, яна битте нәрсе бар. O'zingizni o'quvchilaringizdan tashqari boshqalarga ham yordam bera olasiz. Masalan, mana o'zim hozir aytaylik bitta o'zim maksimalni 100 ta odamga qila olaman. Masalan, aytaylik 3 ta guruhga yoki 4 ta guruhga olgan taqdirimda ham 4 ta guruhga ola olmayman shundoq. Umuman masalan, maksimalni o'zimni guruhlarimga har kuni bizada intensiv darslar har kuni bo'ladi, yakshanba ham daje. Mana o'zim endi kuchim yetganda masalan 100 ta 120 ta maksimalni o'quvchi bo'lishi mumkin. Ertalabdan kechgacha agar ishlaydigan bo'lsam. Lekin u narsani wider audience-ga yetkazib berish uchun da конечно же social media yordam beradi. Va masalan, hozir endi ancha to'xtab qoldi kontentlar boshqalar, chunki endi ozgina o'zimni personal life-da, iman bi o'zimizni ishlarimizda sal unrest bo'lib qoldi, to'y stabil ketmay qoldi. I o'sha narsalar salana qilib qoldi. Inshaalloh endi yana boshlaymiz. I o'shanda men shunaqangi niyatlarim bor. Masalan, SAT bo'yicha bo'ladimi yoki college application bo'yicha bo'ladimi, hamma narsani tekinga chiqarib tashlash. O'zingizga masalan faqatgina shuni beradim, ya'ni faqatgina o'zimga da klient bazasini yaxshilaydi. I nu qanaqadir masalan navbatda obro deb ham. Obro qanaqadir. Nu bo'ldi, mana shu narsa xolos. Men masalan undan reklama olmayman qanaqadir. Reklama shu paytgacha olmaganman umuman pulga masalan. Ko'pchilik taklif bo'ladi, boshqa bilan reklama olmayman lekin. Nega? Chunki reklama olsangiz bilmadim. Menda saviyali reklama bor, saviyasiz reklama bor. Men qanaqadir o'zimga ep ko'rmayman hozircha. Bu saviyali chiqsa o'ylab ko'rasiz. Saviyalilar chiqqan, masalan, katta-katta joylardan ham chiqqan, lekin bilmadim. Hali reklama olishga juda tayyormasman deb o'ylayman. Hozir avval birinchi yaxshiroq, foydaliroq narsa o'zim beray, keyin balki reklama olarman. Bu narsaga kategorik qarshiman demayman, lekin keyinchalik olarman. Stress bermaydimi media? Kommentariyalar beradi, beradi. Chunki u boshida men o'zimda umuman bo'lmagan narsalar anaqa gapirishganda, endi bilmayman, emotsiyaga berilgan paytimda balki anu og'zim qishayib ketgandir yoki bo'lmasa aytaylik qanaqadir anu o'g'il bolaga o'xshaysiz degan boshqa degan. Nu ko'p shunaqa narsalar bo'lgan. I undan tashqari yana u ham mayli, menga bu narsalar bu saviyasiz kommentariyalar anaqa qilmaydi, tushirmaydi, lekin eng yana anaqasi вот SAT-ni ichida bo'lib turib, angliskisi yaxshi bo'lgan bolalar tipa manga na qilishadi-da. Masalan, o'quvchilardan gapirishadi. Unaqa qiling, nima o'quvchilar rezultatini chiqarmayapsiz, kam olganda, boshqa qilganda, xullas shunaqa narsa. Masalan, yaqinda ham bo'ldi, Instagramga qo'yganman. Telegramga men qo'yaman degan ekanman-da, lekin 10 ta masalan hammasini bitta-bitta tashlash kerak edi-da Telegramga. Men Instagramga qo'yganman, lekin bittasi yozibdi. Mana siz anaqa rezultatlaringizni qo'ymoqchi edingiz-ku, nima bo'ldi, qo'ymadingiz-am. Demak, pas olganda o'zingiz anaqangizdan dedi, keyin men qo'ydim Instagramga qara dedim-da. Keyin o'shandan keyin yana nimadirlar dedi уже keyin. Bilmam. Xullas anu nima desa bo'ladi. Masalan, ko'rinishim yoki boshqa o'zimni tamani personal narsaga attack bo'lsa, menga anaqa emas. Chunki men o'zimni bilaman kimligimni. Lekin aynan bu ish bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, men qanaqadir anaqa qolaman. Chunki unda har xil odam bo'lishi mumkin-da. Masalan, men endi ishimga ko'proq gapiradiganlar уже SAT-ni ichida bo'lgan. Ну, asosan anu auditoriyani bilaman-da. Ingliz tilisi yaxshi bo'lgan, SAT-ni yaxshi anaqa уже olayotgan, Amerikaga ketayotgan o'quvchilar shunaqa yozishadi menga. Tipa attack qilib. Ну да, agar ko'rinishim bo'ladigan bo'lsa, endi u oddiy anaqa-da, то есть hamma общий odamlar. O'shaning uchun ko'proq bularga mana anaqa qilaman. Qariyman i o'sha problema bo'ladigan bo'lsa, rostdan to'g'rilayman. Attack endi просто o'rinsiz beradigan bo'lsa, конечно же, unga anaqa qilmayman. Ну да. Masalan, yana bitta video chiqardim-da, ko'rsiz. Video chiqarganimda men rezultatlarni aytdim. Вот реально, men shuncha eng kammi, men shuncha eng balanti oldi o'quvchilar deb turib. I menga aytishyapti, nima uchun o'zingizni oqlayapsiz dedi menga. Nima qilasiz, men bu eng kamini olib turib boshqa dedi. Keyin men xohlayman transparency bo'lishni, hamma narsada shaffoflik bo'lishni xohlayman. Men chiqarmayapman-ku, masalan, 30 ta o'quvchim topshirsa, 2 ta 1500 plusini chiqarmayapman-ku deyapman-da. Keyin
unaqa şart emas. Ommani oldiga chiqib o'z yuzingizni oqlashingiz, boshqa qilishingiz şart emas. Chumuydi vabshe. Keyin u qizni вот прям eslab qolganimda endi uni profiliga kirsam o'zining rasmi boshqasi turgan ekan. Keyin men o'quvchilarnikiga olib bordim, Qozog'istonga olib bordim-da. I o'shanda test sentrda meni oldiga keldi. Voy, Marifat Jamal deb keldi da u qiz. Keyin, "Ha, you are the one who wrote negative comment" dedim. Keyin o'shandan keyin, "Ha, siz negativ kommentariy yozdingiz." Uyalib qoldi. Yo'q, men bilmagan u paytda. Men anaqa keyin o'qidim-da, keyin videoyingizni ko'rdim-da, Qozog'istonda ekan deb u qiz. Да. И анақасы, да, да, оддиги, масалан, халқдан эмас, масалан, оддий одамлардан эмас, лекин айнан мана шу аудитория бўладиган бўлса, масалан, ақлли аудитория, да, масалан, SAT соҳасини биладиган аудиториядан қанақадир бунақа нарса олсам, ўйлаб кўраман. А так бошқа комментарийларни, масалан, ўқимайман, чунки реально савия пас. Бошқа комментарийларда. Озибсиз, семирибсиз, бу из баланд бўпти, пас бўпти, вообще ана кўринишга алоқадор, да, бўла. Биринчи кўрганимизда экстраверт деб ўйлагандим. Menimcha kasbingizdan kelib chiqib, kelajakdagi kasbingizdan kelib chiqib, introvert bo'lsangiz kerak. Nu ambivert deyiladi, kallasining o'rtasi. Nu energiyaga, anu, energichnisizda. Bo'ladim shunaqa vaziyatlar, qachondir darsga kirishingizdan oldin asabingiz buzilib qoladi. Nu kayfiyatingiz tushib ketib qoladi. Jahlingiz chiqib ketib qoladi. Qanaqa o'zingizni to'g'irlab kirasiz? Anu qanaqa deb video ko'rganimda, jahldor bo'lib keladi, ish yonida shunda bitta jilmayib, kulib keyin darsga kiradi. Qanaqa kirasiz siz darsga? Asabingiz buzilgan, jahlingiz chiqqan kirib turib, hammasini urishib, so'kib, keyin darsga o'tasizmi? Shunaqa narsa bo'lganda, u kayfiyatim yoki nima bo'yotgani, masalan, what's going on in my personal life вообще effect qilmaydi darslarimga. Bu narsani oldindan aniq qilaman. Masalan, shunaqangi narsa bo'lgan, uydan masalan yomon xabar eshitganman-da, uydan o'zi bo'pishim. Yomon xabar eshitganman, o'shandan keyin doktorib Aşağı narsa da. Ya, what's happening? Şunaqa da, masalan, darsga qatnashib ketganman sразу. И bu narsa qanaqadir o'zimga yoqadi. Masalan, o'zim agar majburlansam, o'zim agar xohlasam birorta narsani, maksimal darajada o'zimni majburlolmayman. Masalan, kayfiyatim ana yomon bo'lib, hammani asabiga tegib, bunaqa narsa emas. Bunaqa narsa emas. To'g'ri olasiz. Ya, 100% man bittada ketadi. Adapt qilish вообще yaxshi menda. Bu yoshligingizdami yo o'zingiz qachondir anglab to'xtadingiz? O'zi darslarimga ta'sir qotdi. O'quvchilarga yaxshi dars bera olmayman deb turib anglab, keyin to'g'irlash boshlaganmiz. Yo, men prosta tak o'ylayman. Masalan, ular kelyapti 2 soat, masalan, nima uchun men ularni masalan vaqtini sarflashim kerak o'zimni narsam bilan. Ну, bu postanda buni bilmam, qachon anglab qolganman, balki meni it's like part of my character, balki. O'zimning xarakterimning bitta qismidir, balki. Ну, agar xohlasam-da jahlim ana qilardim, lekin da xohlamayman bu narsani. Man SIT'ni reading qismi critical thinking'ga yordam beradi. Critical thinking'ga, da, tanqidiy fikrlashga yordam beradi bu narsa. Chunki SIT'ni od reading aynan shu narsa uchun yaralganda. Masalan, savollar anaqa kelmayapti. Bizda masalan oddiy bitta ikki xil savol turi bor. Bittasi literal comprehension, masalan literal comprehension, literal meaning degan narsa, u tekstda nima kelgan bo'lsa, o'shani to'g'ridan-to'g'ri ma'nosi. Ikkinchisi bor inference. Inference bizda o'zi conclusion degan narsa, lekin bu yerda imply qilinadi ideyalar. Imply qilinish nima degani? Masalan, nazarda tutiladi. Bitta narsani to'g'ridan-to'g'ri aytilmaydi-da, prosta nazarda tutiladi bu narsa. Mana shu reading qismida yaxshiroq topshirgan bolalarda aytaylik, men o'zim bitta narsani sezganman. Ingliz tili o'qishimdan oldin va ingliz tili o'qigandan keyin kitob o'qishimda farq sezganman. Ingliz tili o'qigandan keyin kitoblarni qanaqadir ana xuddan readingda savollar beradi-ku, kimdir menga savol berganda o'qishni boshlaganman-da, yaxshiroq tushunishni boshlaganman. Xuddi shu narsa bo'ladimi? Masalan, SAT. To'g'ri aytaman. Na readingini qilgandan keyin bolalarda critical thinking, faqat hayotda emas, kitob o'qiganda ham kitobdagi ma'nolarni yaxshiroq tushunish paydo bo'ladimi? Masalan, o'zingizda sezganmisiz? Da, men bu narsani o'zimda sezganman, chunki masalan bitta anu o'zim shunaqa narsa qilganmiz deb biz eng asosiy narsalardan bittasi, masalan, men aytaman pastdan artikl o'qiyotgan paytda ham 5 marta o'qib boshqa qildiman. I u narsani masalan bittada aytaylik просто так o'qisangiz bo'ladi. Masalan, shunchaki skim qilib o'qiysiz. Keyin yana bittasidan anaqa qilib o'qiysiz. To'y deep ano focus bilan o'qiysiz. И ma o'zim masalan o'qiyotgan paytda ano deep focus bilan ko'pincha o'qiyman. И bu narsa, конечно же, yordam bergan. Narsalarni tushunishimda boshqa narsada. Да. Bu yordam beradi. Endi конечно же, hammaga ano obviously ko'rinib qolmaydi bu narsa, lekin baribir instinctually qanaqadir yordami bo'ladi bu narsa. Mana bolalarni o'qitasiz, maktabda ham, anuda ham. Bolalardagi shu tanqidiy fikrlashi aytaylik, bu readingdan tashqari, IELTS readingdan tashqari qanaqa rivojlantirsa bo'ladi deb o'ylaysiz? Nima qilib turib, ulardagi shu tanqidiy fikrlashi, bitta narsani har xil tomondan o'ylab ko'rishini qanaqa o'rgatsa bo'ladi bolalarga?
Endi men постоянно aytaman o'sha comprehension ni yaxshilashni o't artikul o'qish bilan. Artikul o'qishni ham prosta tak o'qish bilan o'qish farqi bor-da. Men постоянно aytaman, masalan, birinchisida skim qilib ko'r. Mana unchalik anaqa emas, lekin общий идеяni qanaqadir picture olasiz o'sha narsa bo'yicha. Ikkinchi narsa bo'yicha har birta so'zma-so'z analiz qilib ko'r deyman. U narsada nimani tushunasiz? Siz masalan, общий anaqani tushunmaysiz, endi rostdan ham nima deyotganini so'zma-so'z tushunasiz. Va uchinchisi bor, deep focus bilan hamma narsani uje o'qiysiz, uje ketma-ket o'qiganingizdan keyin tekstni yaxshiroq tushunib borasiz. Bu yerda masalan, men aytmayman qanaqadir puzzle ishlaylar deb turib, aytmayman qanaqadir yana narsani ishlayin deb turib. Prosta tak tekstni ko'proq-ko'proq o'qigan paytda masalan, men o'zimda ham bo'lgan bitta passajni bir marta qilib ko'rardim, praktis qilayotgan paytda. Ikkinchi marta prosta tak o'zim uchun qiziqishga o'qib ko'rganimda ko'proq narsa olganman o'sha narsadan. Aslida bunaqa narsa deyotgan ekan deb turib. Chunki like yeah, it's a matter of practice. Bu narsani qanaqadir boshqacha anaqa qilib emas, baribir praktis bilan. Yana bitta narsa o'sha savollarni realni ishlab ko'rish kerak. Masalan, aytaylik, faqatgina artikul o'qiyurish emas-da, rostdan-ham savol qilib ko'rish kerak. Masalan, rostdan ham bu yerda nima deyapti o'zi aslida, funksiyasi nima? SAT-ni menga savollarini tuzilganligi yoki bo'lmasa nimani so'rayotgani, o'quvchidan nimani talab qilishi menga juda yoqadi. Mana SAT-dan tashqari boshqacha yo'l bilan o'rgatsa bo'ladi, critical thinking. Critical thinkingni endi men bilmadim bu narsani. Critical thinking o'zi adashmasam darslari, boshqa narsalari bor, lekin men o'qib ko'rmaganman bu narsani. Endi SAT approach bilan o'tadigan bo'lsak, bu narsa to'g'risini aytaman, uzoqroq ozgina vaqt. Chunki agar o'quvchida masalan oldindan artikul o'qimagan bo'lsa, oldindan comprehensioni yaxshi bo'lmasa qiyinroq chiqadi. No, lekin chiqqanlar ko'p. Masalan, o'quvchida o'sha narsa critical thinking realni oshganlari ko'p. No da, men endi faqatgina shu yo'lini bilaman bu narsani. Bu o'qituvchilarni ishga olsiz, hozir o'quv markazingizda. Eng katta muammosi nima hozir o'qituvchilar? Bu maktabda ham o'qituvchilarni ko'rasiz. Nima eng katta muammosi deb o'ylaysiz o'qituvchilarda? Birinchi navbatda mavzuni o'zi to'g'ri tushunmaganligi. Bu narsa mavzuni qanaqadir, masalan, men oldin o'zim o'qiganman-da, bitta kitobni aytaylik, ular bitta kitobni olishadi, masalan, bizda college panda, aytaylik writingdan. Matematikadan unaqa narsa demayman, chunki matematikadan oldin o'zlari ham o'rganishgan, masalan, DDM-dan boshqadan. Uni noto'g'ri o'rganishgan deya olmayman. Lekin ingliz tili qismiga keladigan bo'lsak, noto'g'ri approach'ni o'rganishgan. Masalan, prosta tak grammatikani o'zini oladigan bo'lsak, pandani o'zidan nima yozilgan bo'lsa, o'sha narsani aytib beradi. Lekin men o'zim o'rganayotgan paytimda bitta pandani o'zidan olar edim. Plus где-то 10 tacha veb-saytdan o'zim research qilib chiqib, o'zim uchun narsa yozardim. Masalan, mashina shunaqa bo'lar ekan deb, bu yerga bunaqa narsa bo'lish kerak ekan, bu yerga bunaqa narsa bo'lish kerak ekan deb turib. Lekin ularning xatosi nima masalan? Prosta tak ko'rishadi, bu shu shunaqa qoida ekan deydi. Masalan, men o'qituvchilarga aytaman, men bu narsa bilan bu narsa nima farqi bor deyman. Bu o'zi qoida deydi, bu narsani indamayani gap aylantirishga harakat qilishadi, boshqa qilishadi. Bu birinchi narsa, ya'ni yaxshi approachni ana qilmagan. Ikkinchi navbatda o'qituvchilarda xarizma yo'q. Masalan, bitta menga yaqinda o'qituvchi keldi-da, 1500 plus yana. Unda matematikadan endi oladigan bo'ldim uni. Matematikadan tushuntirishlari boshqalar yaxshi, lekin xarizma yo'q. O'quvchi uxlab qoladi darsida. Da. Masalan, endi men o'zim, aytaylik, men o'zim tushunganim uchun, boshqa qilganim uchun ha deb turibman-da. Oson yo'l bilan tushuntira olmayapti. Ya'ni masalan, siz tasavvur qiling, agar u 5 ta o'quvchiga o'tsa mayli, lekin masalan, tasavvur qiling, 20-25 ta o'quvchiga o'tsa, orqadagilar nima narsani o'ylab o'tirishadi. Undan bilim olish qiyin-da o'qituvchidan. Mayli, xarizma ham anuk, it comes with practice, lekin eng asosiy problema shu approach. Noto'g'ri approach bilan o'rganishgan, noto'g'ri taktikalarni o'rganishgan, o'quvchiga ham xuddi shunaqa narsa o'rgatib qo'yishadi. Qiyin tomonini o'rgatishadi. Qiyin tomoni ham emas, qiyin tomoni ham demayman, prosta qoida shunaqa deydi. Qoida shunaqa deydi. Lekin shunaqangi narsa bor, grammatikani o'zida mavzu juda ko'p-da. Lekin adashtirib yuborish mumkin-da o'quvchi, masalan, qoida shunaqa-ku deydi. O'sha qoidadan kelib chiqqan holda bitta narsa beraman, o'sha joy exception bo'ladi masalan. Lekin o'sha exception, to'y setilik, isключение bo'ladi. Nima deydi o'zbekchada? Istisno. Istisno bo'ladi. O'sha istisnosini ham tushuntirib berish mumkin-da, masalan, hamma narsasini. Masalan, matematikadan ham bo'ladi-ku, istisnoli vaziyatlar qanaqa, boshqalar qanaqa. Ну, o'shani ham даже tushuntirib bersa bo'ladi. Hamma narsa logical. Men o'zim grammatikani постоянно logika bilan bog'layman bu narsani. O'shaning uchun ham o'quvchilar ham masalan, сразу ilib olishadi, tushunishadi сразу hamma narsani. Sabablari bilan aytib bersa yaxshi tushunishadi. Sabablari 100%, sabablari bilan aytib bersa. Masalan, aytaman-da, funksiyasi buni bu deyman. Masalan, men постоянно hamma o'quvchiga anaqa qilaman. Aytaylik, bitta mavzu o'tamiz-da.
narsalarini tushuntirib beraman i o'shanga o'shan bilan yana oldingi ikkita mavzuga aralashgan katta bitta gap tuzaman doska bilan teng gap tuzaman bo'ldi i o'sha narsani aytaman любой xatoni topinglar deyman xohlaylar masalan imloviy xato bo'ladimi xohlaylar masalan intellekt so'zda xato bo'ladi nimada xato bo'lsa hammasini topinglar deyman i ular hammasini masalan topishadi ну конечно aytaman bu narsa oson bo'lmaydi ularga lekin tushungani bilan topa olaydi bemalol O'zi xarizma rostdan praktik bilan keladimi yo tug'ma bo'ladimi? Nima o'zi u xarizma? Xarizma endi masalan o'quvchini qanaqadir o'ziga shunday attract qila olishdi. Endi buni ko'pchilarning nito tushunishi mumkin, lekin yo'q. Masalan, xarizma nima bilan bo'lishi mumkin? Odamning mana bu intonatsiyalari, tonida masalan. Birinchi navbatda ton. Masalan, ba'zilar bor tekis ketadi hamma narsa. Bir xil ton ketadi. I bu narsa ko'pincha endi aytmayman anaqa deb bolalarda ko'pincha bo'ladi. Da, bolalarda ko'pincha bo'ladi. Men endi ustozlar olaman, boshqa qilaman, menga tushuntirib bering narsa deyman-da. Bolalarda ko'pincha bo'ladi, ketdi. I qizlarda ham endi, конечно же, bo'ladi. Qizlarma o'zi masalan ba'zida juda ingichka bo'ladi. Endi nimadir bo'ladi. Endi-da bu narsa o'qituvchilikka uncha anaqa emas deyman. Chunki men o'zim shunaqa holat bo'ladi. Masalan, ikkita guruhim bor-da hozir. Ikkinchi guruhimda hamma endi abituriyatdan keyin kelgani uchun odam realni ko'payib ketgan. O'rtacha masalan 45 ta odam o'tiradi. Bu narsani anaqa yashirmayman ham-da. Masalan, men qaysi birini aytaman, chiqib ket deyman. Masalan, qaysi birini chiqib ket deya olaman. Ular ham masalan aytishadi, men iyunga registratsiya qilganman deydi. O't balim yaxshi-ku, nima meni chiqarib yuborasiz deydi, masalan. Prosta odam ko'payib ketdi. Chiqdisam, u keyin oxirida negativ bo'lib ketadi. Masalan, 45 ta odamga tasavvur qiling, bizda faqatgina doskada keyin proyektor ishlatishni yoqtiraman, ishlatishni yoqtiraman, lekin o'zim yozib, hamma narsani natural bo'lishini bu narsani juda yoqtiraman. Masalan, men xohlamayman kitobni shunda ochib turib, mana men bu joylarga yaxshilab e'tibor beringlar deb turib o'zim o'qib berishni xohlamayman kitobni o'zidan. Hamma narsani, o't struktura, boshqa narsasini o'zim yaratib chiqaman, o'sha narsasini nima qilaman? Doskaga katta-katta qilib yozaman, chunki orqadagilar ham ko'rish uchun. Ko'rmayotgan bo'lsanglar, sal turinglar, harakat qilinglar deyman pastdan. Ну, aytmoqchi bo'lgan narsam, anu o'sha masalan, ovoz dedim, men ovozimdan faqatgina aytmayman. Ovoz yoki bo'lmasa uni tana harakatlari qanaqadir tushuntirib berishingiz i ko'zingiz обязательно yonib turishi kerak bu narsada. Men masalan endi hozir roza payti tim bo'li, ani odamda energiya qolmaydi, o'quvchilar ham do o'tirishadi. Ну, maksimal harakat qilaman. Masalan, kuniga 4-5 pora o'tadigan darslarim bor-da. 4-5 pora deganda endi 1,5-2 soatdan. Shunaqangi anaqalar bor, vaziyatlar bor, уже iftorga yaqin vashi bilinib ketadi endi, to'g'risini aytaman. O'sha paytda ham harakat qilaman, maksimal o't kurashib boshqa qilib-da. Ну да, ovozni masalan birinchidan o'sha baland-baland gapirishga, ikkinchidan ko'zim uyqu bo'lib ketsa ham baribir anu maksimal anaqa qilib turishga i o'sha tana harakatlari. Xarizmada men 3 ta narsani tushunaman. Birinchidan ko'zingiz yonib turish kerak, u ham o'quvchilarga narsa o'rgataman deb turib. Ikkinchidan ovoz juda katta rol o'ynaydi, o'sha intonatsiya bunga hamma qamas kirib ketadi i tana harakatlari. Masalan, prosta tak turib, bunday o'qib turib anaqa qilsangiz bo'lmaydi-da. Yurish kerak ozgina, masalan, har bitta o'quvchiga borib savol berish kerak. I maksimal harakat qilaman, oxirqadagi o'quvchilar ham yoki oldindagi o'quvchilar ham nima qilishni. Chunki baribir endi men katta auditoriyaga dars o'tyapman-da hozir. Da, masalan, bor shunaqa anaqalarim bor. Masalan, aytaylik, Sodiq skulda o'quvchi unaqa ko'p emas, masalan, bitta guruhpani o'zida. O'rtacha 20 ta o'quvchi bo'ladi, masalan. U yo olmaydi. O'tirib olib sekin o'turasiz, lekin o'zim masalan anaqada уже o'tirmayman men. Chunki 45 ta odam sizga qarab turibdi, lekin siz o'tirib olsangiz o'zim ko'rmay ketaman. Da. Shunaqa. Qachondir kuldirish ham bilish kerak. Men azgina yo'q. 100%. Endi, конечно же, bu narsa oldi masalan endi o'zim ham darsga borganman, lekin ba'zilar bor, kuldiradi. Joyda kuldiradi. A ba'zilar bor, ammo butun dars shunaqa o'tib ketadi. Endi kuldirish ham, конечно же, anaqa harakat qilaman, boshqa qilaman. Ну, o'rnida. O'zimdan o'zim harakat qilmayman, masalan, naturally kelib qolsa kuldiraman. Kelib qolsa kuldiraman. Atak har doim ana harakat qilsangiz ham u bo'lmaydi. Da, baribir qanaqadir anaqa bo'lishi kerak. То есть chegara bo'lish kerak o'quvchilar bilan sizni orangizda. O'rta bo'lib ketsangiz ham bo'lmaydi. Bu meni katta xatoim bo'lgan. Oldinlari masalan, kichkina guruhlarga o'tayotgan paytimda prema meni o'rta bo'lib ketganman. Yaqin bo'lib ketib qolgan. Da, yaqin bo'lib ketib qolganman. Masalan, o'zimni mana bu SSC o'qitishimdan tashqarini olding, o'zimni ishlarimni edi, programmist bo'lib ham ishlaganman ko'chib. Ну, u narsa unaqa professional emas, конечно же. O'sha payt degan anaqalarim, salarylarimni aytganman u paytda, masalan, qanaqa pul topganman, boshqa qilganman. Ну, xullas bo'ladi-ku, anu proyektlarim bo'lsa birga bo'lishardim, чтобы ular narsa olsin, чтобы ular ham bilsin masalan qanaqa bo'lishini deb turib. A так bu narsa kerak emas ekan. Bu narsa kerak emas ekan. O'quvchilar bilan o'rtoq bo'lsin, o'rtoq bo'lsin deydi. Yo'q, men bu narsaga qo'shilmayman. O'quvchilar bilan ma'lum bitta chegara bo'lsin. Maslahat ber, bilimingni 100% ber, lekin qanaqadir baribir chegarani saqlab qol. Chunki ertasi kuni bo'ladi-ku deydi-da sizga.
Yani yakın dost buluş, ulan şahsi hayatı... Yok, şahsi hayatı gibi kızıkçıyız, başka nerse o. Mesela, etemem bana ya, anakalarım var. Tanışlarım var ya, başka nerse var, kanaka bu adı, uydugile kanaka maşa kızıp sorayım ben. Lekin, anu, uziyiz, hama narsiz etip taşıyız ki, o narsa yakışmaz. O narsa yakışmaz. Uziyiz, hayat izden hama narsan etip taşıyız. Ulan ki kızıkçı mı ki? Da, endi ulan ki kızıksız, ula ozi sizdan o, they feel connected to you. Ula sizge kanakadır anı connection his kıladı. Ulan ki kızıksız. Meselan, yüzdegile kanaka, endi upşi kılıp sorayım ben, meselan siniz kanaka keti attı, okşular kanaka keti attı, şunaka sorap kolaman. Şunaka sorap kolaman. Lekin ozumnu ud, prem lichne narsalarımını eti, başka narsa bu miydi? Da. Bu çigara demeyi maçtı tügeç gereği gendi? Da. Ben Sadık School'da ders veriş bilen, abituriyentler gelen, siz yanınızda prem, fakat SAT okuyman deyip gelen bollarga ders veriş ortası fark var mı? Fark var, kanyasın hocam. Birinci nabatta, studentlerin anu, mindset'i de farkı var. Mesela, şimdi marabır maktab bugünü uçunam, etadı, man hoxlagan payt organ ola olayman. Oz mesela, ma IELTS'imge fokus kılık, kine SAT'ge fokus kılaman, şuna kanarsı. Ders ki kırmasligim mümkün, okulcu, ya ki derslerini beymal oturuşu mümkün. Mesela, okulcunu uziz hoxlap durgen auditoriyemez de. Bu, uzu hoxlap, prem, kıdırıp, anu, kuraşıp, 40 adam varası da, ona kadar kegen okulcumaz de. Şimdir otanası mazur da. Şuna otanası mazur kegen buluşu mümkün, okuşunu hoxlap maslığı mümkün. Endi o'quvchilar borasida shunaqa, lekin agar maktab borasida aytadigan bo'lsak, imkoniyatlar ko'p. Masalan, Sodiq School'da aytadi menga, agar o'quvchilar dars qilmagan bo'lsa, jazo sifatida dars anaqa qilmang deydi. O'sha kuni masalan dars o'tmang deydi. Yoki bo'lmasa bular hali tayyor emas ekan deb turib bizga eting, odamlar bilan gaplashamiz, boshqa qilamiz. Xullas, ko'p narsani organize qilish uchun menga yordam berishadi. Masalan, o'quvchilar aytilik, rezultativnost bizda 60%dan masalan ko'p uyush qilmagan bo'lsa, dars o'tmang deydi o'sha kuni. Lekin masalan, uchinchi sinfda buni qila olmaysiz. Aytilik 45 ta odamdan masalan, 5 tas uyga vazifa qilgan bo'lsa ham, ularga jalqi de. Qolgan 40 tas uyga vazifa qilmagan bo'lsa ham, baribir darsni o'tasiz, nu shunaqa. Ikkita shu farqi bor. Sizga qaysi biri yaxshiroq? Endi, конечно же, ikkalasi ham yaxshi, chunki birinchisi ham, ikkinchisi ham rezultat olsangiz bo'ladi. Rezultat olsangiz bo'ladi. Adashmasangiz, o'qiganingizdan keyin gap yer olgansa, anu Hali ham gap yurdim men. Hali. O'zi bizda yo'qda masalan mana shu narsa. O'zi men buni birinchi marta 2 yil uchun oldin eshitgandim, lekin u vaqtda men universitetni bitirayotgan vaqtim bo'lgan, bakalavr. Bizda shu narsa yo'qda masalan, gap yur yo'q, hech qachon, ya'ni o'qishni bitirgandan keyin 1 yil to'xtaman, o'zim maqsadlarimni aniqlab olay, qaysi sohada ketar ekanman, o'ylab ko'ray degan narsa yo'q. O'qishni bitirdimmi, o'qishga kirish kerak, o'qishga kirmasa vay o'sha kiramapti-yu degan jamiyatda bosimi bor. Jamiyatda bosimidan qochib, hamma o'sha yilda o'zida ani o'zi xohlagan universitet bo'lmasa ham, o'ziga to'g'ri keladigan maksimal bitta universitet kirib oladi. Farqi yo'q qaysi bo'lishini. O'zgartirish kerakmi shu narsani? Gap year qilishimiz kerakmi biz o'zbeklar ham? Yo'q, shart emasmi? Конечно же, o'zgartirish kerak, chunki shunaqangi o'quvchilar o'tib kelishadi, aytadi demanga, SAT o'zi bir tabdala bo'lib yotibdi-da, o'tib prem anaqa bo'lib yotibdi, hali ola olmaydi deyman-da, anaqa. Masalan, kelishadi, aytilik, umuman ingliz tilisi hali pre-intermediate, intermediate bo'lib turib anaqa qiladi. Foundation-ga xo'p mayli tushirarmiz u bolani-da, lekin anaqa qilib, to'y aytadi, 2 oydan keyin SAT topshirish kerak, topshirmasa ham mayli Amerikaga bu yil nimadir bo'lib ketish kerak deydi. Mayli pulini qarz kurs qilib bo'lsa ham to'laymiz-a, nima bo'lsa ham ketsin mana shunaqaga deydi. U yoqqa ketib turib, masalan, u yoqda nima qiladi, boshqa narsasi umuman bilmaydi. Yoki o'sha O'zbekistondagi holat. Конечно же, bu narsani o'zgartirish kerak, chunki gap year ularda ham даже вот Amerikani o'zida ham agarda research qiladigan odam bo'lsa, u failure degan narsa emas-da. Shunaqangi o'quvchilar bor, anu chotki maktabda o'qib chiqqan, anu statlari ham manba etilik SAT IELTS-lari ham juda zo'r-da. И ularni o'zi ham masalan gap year oladi. Nima uchun? O'sha просто так travel qilish mumkin masalan. Men shuncha payt qilib o'qidim, endi bir aylanib dunyo ko'rib kelay deyish mumkin. Bu bir. Endi bizda конечно же, bu holat kamdan-kam bo'ladi. Agarda siz ani millioner bo'lmasangiz, конечно же. Lekin ko'pincha u yoqda yana nima narsa bo'ladi? O'zimni soham bo'yicha yoki ishlab ko'ring yoki umuman men soha tanlamaganman. O'sha narsa bo'yicha bitta men ko'ring, nima narsani xohlayapman o'zim. Bu narsani конечно же qo'lishingiz kerak. Chunki etilik masalan men o'zim o'quvchilarim bor-da. SAT endi o'qishyapti. Lekin uydagilarga aytib qo'yganman, universitetga kirganman, o'qiganman deb turib. Imam SAT kursiga ani o'zlari pul topib boshqa qilib kelishyapti. O'zi boshqa universitetda o'qiydi. И shunaqangi anaqa bor edi. Bitta o'quvchim bor edi, ota-onasiga va'da bergan, men grantga o'qishga kiraman degan. И grantga ani kimyo texnologiyaga kirgan-da.
kimyo texnologiya vashi sohasmas deydi uni masalan. Prosta takan ekonomistmi shunaqa narsa bo'lmoqchi edi u qiz masalan. Ekonomist bo'lmoqchi, lekin kimyo texnologiyaga kirgan. Endi ko'rasiz, nimalarni o'qib yurishgan, o'qib yurishgan. Endi kimyo texnologiya men fakultetlarini bilmayman, lekin nomi bilan kimyo texnologiya de, tipa masalan. U ekonomist bo'lmoqchi, bu bilan u aloqasi yo'q narsada o'qib yuribdi-da. I bu narsa uydagilarga qanaqadir faxr. Уже. Mana anaqa qizim, masalan, kimyo texnologiyada grantga o'qiyapti. Yuzakidan ko'rganda faxr. Yuzakidan ko'rganda faxr, lekin o'qish o'zi qanaqangi qiynalyapti, ham o'qishiga boraman, ham SATga men bitga o'zim pul topib, ham uni o'qiyman deb turibdi, masalan. Shunchaki bilmayman. Ozgina imkoniyat berish kerak, masalan, yana 1 yil, xo'p, men masalan shu narsaga senga invest qilaman, yoki qacha invest qila olmasa ham, xo'p, mashinaga ishlagin, i plus mashina narsani qil deb turib. Hatta bir yil proza takanı erkinlik qo'yib berishi kerak deb o'ylayman. Masalan, ash narsalaringni yaxshilab ol, i shundan keyin mayli nimadir narsa bo'lar deb turib. I bu narsa qanaqadir tragediya narsa emas, deb men o'zim masalan, nechinchi gap yuraman? Yo 3 yoki 4 adashmasam, 4-chi gap yurda yuraman, deb. Ну, yaxshi hammasi, deb. Ну да. Masalan, endi maktab bitirgan 16 yoshli boladan siz anu kelajakda kim bo'lasan, siz tanla deb turib, bir oy vaqt berib, bersiz noto'g'ri, to'g'ri. Bu narsa ham problem, u narsa ham problema. Chunki mavzum juda ko'p anaqa o'zgartirganman, deb masalan, karyerani. Daje hozir ham, mana yaqinda ham o'zgartirdim. Boshida men вообще anaqa bo'laman degan edim. To есть, nima, ну, военный bo'laman degan edim. Serjant masalan bo'laman degan edim. И undan keyin anaqa, ну, bo'ladi-ku, endi hammada childhood dreamlar boshqa narsalar. O'zgartirib, men boshida programmist bo'laman degan, full stack web developer bo'laman degan, просто так, ну, software engineer. Keyin qarasam, bu narsa menga qanaqadir yoqmayapti. Yana ham chuqur kirishga harakat qildim AI. Endi hozir AI'dan ham chuqur kirmasam, neuroscience-ga kiraman. No endi umuman olganda shunaqa narsa. Ano vaqt o'tib-o'tib o'zgaradi-da, odam anaqasini bilib oladi, sekin-sekin o'zini explore qilishni boshlaydi. I shuning uchun ham men aytmagan bo'lar, masalan, senga bir oy vaqt kim tanlasang, nima bo'lmoqchi bo'lsang, bo'ldi shu, mashin. I yana bitta narsani o'ylayman. Odam masalan topishi shart emas. Bitta aytilik narsa tanlayotdim, men shu narsani oxirgacha o'lgunimcha shu narsada bo'laman deb turib. Nope, it's not the case. Masalan aytilik, men hozir prosta takani ovqat pishiryapmanmi, masalan, kulinar bo'lmanmi, qanaqadir keyingi safar men hacker bo'lib ketishim mumkin, masalan-da. Like the life will show. Ya'ni hayotni o'zingiz ko'rib qo'yadi. Vaziyatga qarab turib adjust qilishingiz kerak. O'zingizga qanaqadir erkinlik yaratib berishingiz kerak-da. Masalan, men hozir ustoz bo'lmayman, lekin bu narsaga men ketishni xohlamayman, masalan. Da, chunki men buning uchun masalan qo'pol qilib aytganda men masalan 4 yil bitirib chiqmadim bu joyi, da, aytaylik pedagogikada masalan boshqada. Ну endi ana nima desa bo'ladi? Hayot majburlar ekan deb o'qituvchilikka kirib qoldim. Qachon tugatmoqchisiz gapir? MIT-ga kirsam? İkinci marta rejection oldum. To'g'risini aytsam, masalan, agarda endi topshirayotgan sohangizga bu narsa bog'liq-da. Shunaqangi anaqalar bor, o'quvchilar bor, topshirishyapti o'zini prema anu ishlari bo'lgan sohaga. Masalan, aytaylik, menda o'quvchilar, ну, o'quvchilar emas, просто tanishlarim bor. O'zi masalan teaching deb polni yurganda, teaching sohasiga topshiryapti. Yoki masalan o'zani har xil leadership programlarda qatnashganda, i o'zi qanaqadir anu manager masalan sohasiga topshiryapti. Shunaqa narsani sohasiga topshiryapti, i yaxshi universitetlarga qabul qilinyapti. Agarda siz mana portfolioimni qaraydigan bo'lsangiz, bu maktabda ishlagan, u teaching anaqa qilgan, bu uchemni sentrda ishlagan, конечно же, siz like all you see is teaching. Ko'radigan narsangiz asosan teaching, deb men blogger bo'laman, teach qilaman, boshqa bo'laman, teach qilaman. Masalan, men topshirmoqchi bo'lgan soha computational neuroscience. Bu narsa bo'yicha men hech qanaqa ish qilmaganman. O'zbekistonda qilsa bo'ladimi? O'zbekistonda endi O'zbekistonni o'zini sharoitida qilsangiz bo'lmaydi, lekin agarda siz aqlli bo'lsangiz, masalan, internetni postoyanno kuzatib yuborsangiz, masalan, postoyanno qilsa bo'ladi bu narsani. Qilsa bo'ladi. Chunki computational neuroscience bo'yicha ham baribir proyektlar bor-da. Kichkina-kichkina bo'lsa ham. Shu narsa. Конечно же, endi men agarda hozir teaching sohasiga topshirganimda men bilmadim, balki top universitetga ham kirib ketar edim. Chunki portfolioim umuman shu paytgacha qilgan ishlarim shu narsani ko'rsatib turibdi-da. Lekin IT sohasida ishlagansiz-ku deyishingiz mumkin, ishlaganman, lekin bizda asosan teamwork bo'lgan. Tasavvur qiling, butun bitta katta narsani, katta proyektni anu kichkina-kichkina qismi bo'lgan, men xolos. Detallarida qatnashganman. I men aytaman, mana shu narsani men yaratganman deb turib. U narsa anu noto'g'ri ham bo'ladi, unfair ham bo'ladi, конечно же.
И өзүм нагер кичкене проектларымга келадиган болсок, улар канака болган, аны inspiration болуп, мисалан, кимдир яраткан код, и яраткан нарсадан мен өзүм аракет кылып, ошону яратып көргөнмүн. Яни бу нарсаны агер көрсөтөдүн болсам, ошондой кодду көчүргөндө, башка нерсе кылганда деп коюшум мүмкүн. И портфолио яратыш өзү накаңга проблема нерсе эмес. GitHub'тан просто көчүрүп алсаң болот. Лекин, билбейм, бу нерсени хохламаганмын. Шуңа нерсе. Демек, MIT-ге киришсеңиз, сиз teaching'и токтотуп Neuroscience bu zaman kaç yaşında başladık? Ben hazır indi. Ana kadar var. Proyektlerimiz var. Bittik de proyektlerin doğrusu amalga aşıran mı kaldık? Şunca indi mesela iş boyanı için, başka işler boyanı için. Mesela yakşamba günü yem işliyim ben dedim sizge. İ irtalaptan keç keçe ben de uje schedule'um uje fix de hemen arsa. Cadvalim. Энди секен-секен, конечно же, аджет мохчумузе, маузу физика бойчу контент обор мохчудум. Физика бойчу контент обор мохчуман, энди яқинда. Чунки физиканы өзүм жүдө эм яхшы көрөрдүм, и бу нарса бойчу канака. Theoretical эмес, яна, назари физика эмес. Прямо аны экспериментле, башка нарсалар алдынан кылып жүрөрдүм да, масалан, этилеган Coca-Cola ге менти сток орсоз аны түшүп кетет, го, типа, нима нарса, ёки болмаса аны water, аны bottle ичиге аны тешип-тешип сууну оксиз gravity болот, аны чүрү орсоз уже ок qoladi. Ну, aytmoqchi bo'lgan narsam, hamma narsani eksperimental qilib ko'rib, shunaqa narsa yaratmoqchi edik-da biz boshda. Keyin qop ketdi bu narsa. Teaching hozir ana ko'proq aniq ekan boshda chiqqanda dedik. Nada, endi bu narsani ham niyatimiz bor, balki endi bular bilan nasibdi. Chunki shunaqangi tanishlarim bor, 7 yilda 8 yilda kirgan. MIT-ga. Shunaqa narsa. Endi yana bitta narsa bor, universitetga kirmasdan уже ano erkinlikda sizga. Qana qadar ma'noda. Chunki xohlagan narsangizni o'zingiz o'rgana olasiz. Masalan, men juda anaqa xohlardim. Ano har xil anaqalarni hackerlik bo'yicha-da, to'g'ri, ethical hacking kurslarini o'rganishni masalan. Bu narsa ikkinchi bunaqangi qiyin narsa emas, boshqa emas. Просто vaqt kerak-da hammasiga. Hammasiga vaqt kerak. И universitetga yana bir marta anaqa qila olmadim, to'g'ri, 1 yil kira olmadim, to'g'ri, ikkinchi bu kirishimda, topshirishimda kira olmadim и men o'ylayapman, bu ham yaxshilikka. Chunki ano erkinlik bor-da, ozgina bo'lsa ham. Уже хохлаган нәрсезне үз өргән алыйсыз. Фақат кине шуларга көпрәк итбар берсәм булды проектларга. Ләкин бабыр ахырында нима кыл булса, MIT-гә кирешкә хәрәкәт кылмаксыз. Да. Да. Уманга инде, конечно же, аныка, мәсәлән, этилик полный аны оша билимне 100% куып куеп аны MIT-гә кирмәсәм булмыйды дигән нәрсә эмас. Ләкин просто так мен у ягдагы иң катта аныка networking. Bu yoqdagi eng katta narsa networking. Chunki men o'zim aqlli yetili, o'zimni ham aqlli deb yursam, u yoqda mendan ham aqllilar bor-da. Men u yoqda masalan hech narsa bo'lmay qolaman, lekin hozirgi men yashab turganimni surroundingda o'zimni aqlli deb bila olmayman-da, lekin u yoqda men aqlli deb bila olmayman o'zimni. Sizga shunaqa muhit kerak. Konechno, menga shunaqa muhit kerak. Competitionda men juda yaxshi o'saman. Masalan, SAT bo'yicha, boshqa bo'yicha competition deb men o'zimni endi anaqa qilib ko'rmayman-da, to'g'ri. O'sha uchun ham masalan bir xilda sekin ketyapmiz, lekin competition bo'lsa men pitillab qolaman prem. Zo'r. O'shga kirsangiz ham, ну, aqllilar bilan o'qiysiz, g'oya olishingiz mumkin. Yoki bo'lajak investorlar bilan o'qiysiz-da. Nima sizda g'oya bo'lsa? Shunaqa narsa ham bor, lekin shunaqa narsa ham bor. Endi ko'pchilikni aytadi, MIT-ga hype bo'lgani uchun kirmoqchi, boshqa narsa deb turib, ну, lekin hype bo'lgani uchun agar kirmoqchi bo'lganimda, boshqa universitetlarga ham kirib ketsam bo'lar edi-da. E, bilmam. Butun bitta просто так hype qilish uchun butun hayotingizni tikib yuborish g'alati emas. G'alati narsa to'g'ri. Qimmatli qiladi. Ну, masalan, hozir menga bir tanish keldi. Sizni kiraolmayotganligingizning sababi siz masalan hozir MIT'dan ko'ra O'zbekiston ko'proq kerak bo'lishingiz mumkin. Endi hikmati masalan. Masalan, men bizda bitta akam bordilar. Umuman voyenniy bo'lmoqchi bo'lganlar, topshirganlar, yiqilganlar, siqilganlar. Keyin teaching sohasiga o'tib ketganlar. Teaching sohasiga o'tib, endi bizda u vaqtda qarindoshlar hech kim o'qimasdi. Ular o'tib butun qarindoshlarni o'qitib, butun qishloqlarini ham o'qitib, endi hozir ularning orqasidan hammamiz o'qishga qiziqib ketib qolganmizda. E, sizda ham shu xayolim keldi. Sizni kiraolmayotganligingiz sababi просто loyiq bo'lmaganingiz emas. Siz просто hozir O'zbekiston ko'proq kerakdirsiz balki. SIT bo'yicha hayotdagi bor. Endi, konechno, hikmatini kutib anaqa qilamiz, balki masalan, o'tgan yili ham men topshirganman-da, u prem siqilganman. U paytda hali kontent ham boshlamagan edim. Mana 1 yil davomida nimalar bo'lib ketdi? Masalan-da. Men o'tgan yili etardim, bitta o'quvchiga, men ochig'ini bu narsani aytaman, bitta o'quvchiga, men Beruniy metrodan tasavvur qiling, men o'sha paytda Do'stlik metro tarafda yashardim. Do'stlik metrodan Beruniy metrogacha borib, tipa 1.5 million emas, 1 million edi. O'sha o'quvchiga borib o'tib kelar edim polni dars. Har kuni. Ha. 1 million uchun. Bir dona o'quvchim bor edi. E, siz bunaqa bo'lib ketishidan tasavvur ham qilmagansiz o'tgan. Yo'q.
Ma öyle gelen ben indi hiç yine giden ne kadar bir arada yaşlı olacağı da işliyim ben başka kılaman. Şuna kanki joyla ki işke tapşırgen ben iyi uyadı ve şey. Ama kitabın içindeki uçurma centerde yani kursuz partiler yem stullar yem anı eski stullar şuna kadar sardı. Okuçu gene kadar kırıp görgen ama mesela 4'ten 5'ten okuçu bu yani öyle kulü başka kılama şuna kuturuşken yaş bala bu mesela kalmaz. No da şuna kadar kadar bu yani. No bir yılın içi de şunca bu gitti. Ben oyladım mesela bu yam kanişin şu hikmetti. O da kanişin şunca yakşı narsa buldu. İyi indi bu yıl mesela prem real alam kıldı. Kralma genin boşak genin. Kod polos ko yığılaşını bulmuyorsunuz, kuluşunu bulmuyorsunuz. Yine iş onasın bu narsa derste oturgen paytında açtım de bu narsa. Ha yok. Da, derste oturgen paytında açtım. Lekin ders otup gittim yani o şey paytta. No, babur oyladız. Ders ahır geçen ne gibi? Kanişin, kanişin dersin ahır geçe oyladım. Çünkü bir tane narsa değil mesela mani etelik qilgan harakatimga emas, hech bo'lmasa uydagilar qilgan duoga kirib ketishim kerak edi deb o'yladim-da. Chunki mani masalan oyim shunaqangani qiladilar, duo qiladilar endi bu narsani aytib ketaman. Shunaqangani pray qiladilar, duo qiladilar, chunki mani o'zim xohlab turib, lekin u tilimga chiqara olmagan narsalarni duo qiladilar-da. Men pastanda bu narsani nima desa bo'ladi? Pastanda men pul topish boshqa narsani plan qilmayman. Mesela ben milyoner bo'lib, dünyonani milliarder bo'lib, dünyonu top anaqasida bo'lishni niyat qilmayman. Lekin men niyat qilaman. Prem mana shu ilm nimani, kompyuter sohasi bo'ladimi? Mana shu narsani men to'liq o'rganishni xohlayman, prem. Bu narsa bo'yicha men to'liq ilmga mukammal bo'lishni xohlayman. Kichkinaligimdan bu narsani real niyat qilardim. Kichkinaligimdan. Asosan men ilm bo'yicha oyma metodlar pastdan duo qiladilar, shu olimlardan bittasi bo'lsin, boshqa bo'lsin deb turib. Masalan-da, u yoqqa ketishim ham, men masalan hech qachon normal life xohlamaganman-da. Masalan, prosta universitetga kirib, sekin-sekin bo'ladi, bu tipa mashina olib, uy olib, sekin-sekin o'zini yaxshi to'ldirib, boshqa qilib, yaxshi pul topib boshqa yurishdi. Bu narsani men prosta xohlamaganman. Normal life-da yashash. Sizga competition life kerak. Competition life emas, prosta tak menga uni hech kim demasa, men o'zim researchlar qilsam, boshqa qilsam, uni nimandir innovate qilib o'tirsam, invent qilib o'tirsam, fisho shu narsa. Keyinchalik ketdingiz MIT-ga, o'qidingiz, modellar qildingiz, qaytish niyatingiz bor? Konechno, 100%. Qaytish niyatim bor. Chunki birinchidan endi keyinchalik masalan yashashni ham O'zbekistonda plan qilganman. Konechno, endi O'zbekistonda anu yilani 365 kun yashamayman, konechno. Xohlagan paytim travel, xohlagan paytim bu narsa, lekin umumiy men bu yashaydigan joyim O'zbekiston bo'lishini xohlayman. Ilmni olib kelib mana shu yerda. Yo, 100%, 100%. Bu narsa u konechno. Chunki masalan aytaylik, meni holatimda hozir borib turib, men Amerikaga nimanidir invent qilaman deguncha mani yillarim ketib qoladi. U yoqda prosta tak birorta narsani yaxshi uchun texnologiyani bu yoqqa agar olib kelsam, u ancha-muncha yaxshi-da. Prosta aqlli odamni o'ylashi shunaqa bo'lishi kerak. Anima Amerikada American life, Amerikaga ishga kiraman, u ming dollar topaman, unaqa narsa emas-da. Chunki ochig'ini aytaman, masalan, u yoqda topayotganlarni men bu yoqda ham topa olaman-da. Hozirgi holatimda ham daje. Ну да. Qachon chiqdi javobi? Sizga projection? 14 mart. Mart. Bir ana ketaman degan vaqtingiz. Bir oy bo'pti. Ayolar. Bir oy ikki. Qachon shu intervyu olaman deb o'ylab yurdim sizdan, keyin qachon qaysidir intervyudan bilmayman, qayerda ko'rib qoldim. Shu ketaman. Ichimda ish qilib ketib qolmasinlar deb, ketishdan oldin olib yurdim. O'yladim. Men niyatimni bir qilib qoldim. Bo'ldi menimcha. Sho. Rahmat kattakon. Kelganingiz uchun, suhbat uchun. Zo'r. Vaqt. Rahmat.